kasaba uyushmalari o'tgan davrda xotin-qizlar mehnatini muhofaza qilish bo'yicha katta tajriba to'plandi. Xususan ayollar daftari orqali 4,5 million ehtiyojmand kam ta'minlangan opa-singillarimizga yordam ko'rsatishda bosh qosh bo'ldi. Bu borada kasaba uyushmalari ayollar manfaati yo'lida degan shior ostida yangi tizimni yo'lga qo'yishni taklif qilaman. Ushbu tizim doirasida xotin-qizlarni ijtimoiy-iqtisodiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha komissiya va federatsiya mehnat bozoridagi xotin-qizlar uchun keng imkoniyatlar yaratish, ularning hayotda o'z o'rnini topishga va ijtimoiy faolligini oshirishga ko'maklashish bo'yicha yangi yondashuvlarni joriy etsa, uy-joy va yashash sharoitlarini yaxshilashga, tibbiy, psixologik, huquqiy yordamga muhtoj, tazyiq va zo'ravonlikka uchragan ayollarni ham ayollar daftari orqali qo'llab-quvvatlashni yo'lga qo'ysa, qishloq joylarda ayollar bandligi va tadbirkorligini qo'llab-quvvatlash dasturlarini yanada kengaytirsa, har yili gender audit natijalarini muhokama qilib, ish beruvchilar bilan birgalikda xotin-qizlarga yanada qulay mehnat sharoitlarini yaratsa, 14 ta tarmoq kasaba uyushmalari bo'yicha gender tenglikni ta'minlash uchun manzilli strategiyalar ishlab chiqib borilsa, o'ylaymanki, hurmatli ayollarimiz juda rozi bo'ladi.